Harakatlanish xavfsizligi bu insonlarni muhofaza qilish, ayniqsa bolalar hayotini xavf-xatardan saqlash demakdir. Bugun mamlakatimiz yo'llarida avtomobillarning soni oshganligini hisobga olib, harakat xavfsizligini ta'minlash muhim sanaladi. Albatta, bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda, ba'zan yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Aytish joizki, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash va ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda bolalar o'rtasida profilaktik tadbirlarni olib borish muhim ahamiyatga ega. Bu borada mamlakatimizda Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan muntazam ravishda o'tkazilayotgan diqqat bolalar, diqqat piyoda profilaktik tadbirlardan ko'zlangan maqsad ham yo'llarda sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish, transport va piyodalar harakatini, jumladan bolalar harakati serqatnov bo'lgan yo'llar va joylarda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, maktabgacha ta'lim maskanlari, maktablarda o'g'il-qizlarga yo'llarda harakatlanish borasidagi qoidalarni yanada chuqurroq o'rgatishdir. Hammamizga ma'lumki, bolalikdan berilgan bilim, o'rgatilgan ko'nikma bolalarning xotirasida uzoq vaqt saqlanib, ong osti sohasiga ham singib, kelgusida ularni yo'l harakati ishtirokchisi sifatida, yo'l harakati qoidalarida ishtirok etishlarida asqotadi. Tashkilotimizda tashkil etilgan yo'l harakati qoidalarini o'rganamiz deb nomlangan o'yin maydonchamiz aynan bolajonlarimizga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish hamda yo'l belgilari bilan tanishtirishda juda katta yordam bermoqda. Maydonchani tashkil etishdan asosiy maqsadimiz bolalarga shu maktabgacha yosh davridan boshlab yo'l harakati qoidalarini o'rgatishdan iboratdir. Yo'l harakatini o'rgatish ta'lim jarayonlarida mana shunday zamonaviy hamda qiziqarli jihozlar bilan jihozlangan maydonchalarda olib borilishi bu ularning bilimlarini mustahkamlashga xizmat qiladi hamda bu faoliyatimizdan ota-onalar ham hozirgi kunda mamnun bo'lib kelishmoqda. Toshkent shahar prokurori tashabbusiga ko'ra, shahrimizdagi barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari hamda umumta'lim maktablarida yo'l harakati xavfsizligi bilan bog'liq hodisalarni oldini olish maqsadida yaxshi bir loyiha yo'lga qo'yildi. Demak, bundan ko'zlangan maqsadimiz bolajonlarimiz bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni oldini olish, ularni bu boradagi bilim saviyalarini yanada yuqori darajaga olib chiqish hamda jabrlanuvchilar sonini kamaytirishdan iboratdir. Bolajonlarimiz bilan bog'liq, umuman fuqarolarimiz bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir etilishini oldini olish, madaniyatini shakllantirish, ya'ni harakat xavfsizligi qoidalariga rioya qilish bo'yicha hamda bu kabi holatlarni umuman yo'l qo'ymaslikni oliy darajadagi maqsadimiz deb belgilaganmiz. Yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bilan hamkorlikda profilaktika kuni deb belgilaganmiz. Bolajonlarimizga hamda ular orqali ota-onalariga yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini muntazam ravishda o'rgatib kelmoqdamiz va o'ylaymizki, biz kutgan natijaga erishamiz. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, ayni vaqtda yo'llarda sodir etilayotgan ko'ngilsiz hodisalarning sababi e'tiborsizlik, harakatlanish qoidalariga amal qilmaslik natijasida kelib chiqmoqda. Xususan joriy yilning o'tgan davri mobaynida poytaxt hududidagi avtomobil yo'llarida 124 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Eng achinarlisi shundaki, baxtsiz hodisalarning 10 tasi bolalar ishtirokida qayd etilgan. Toshkent shahar prokuraturasi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan profilaktik tadbir doirasida olib borilayotgan ishlarda ham asosiy vazifa etib mahallalar, o'quv maskanlari va aholi gavjum bo'lgan joylarda uchrashuv va davra suhbatlari tashkil etish rejalashtirilgan. Bu loyiha tizimli ravishda amalga oshiriladi. Muqaddam Yunusobod tumanida ham bu loyiha amaliyotga tatbiq qilingan va mana shu tumandagi bolajonlar o'rtasida yo'l transport hodisalari sodir etilishi keskin ravishda kamayganini ko'rishimiz mumkin. Maktabgacha tarbiya maskanlarida farzandlarimizga yo'l harakati ko'nikmalari bo'yicha tushunchalar berilayotgani katta ahamiyatga ega. O'g'il-qizlar harakat xavfsizligining oddiy, ammo hayot uchun muhim bo'lgan qoidalarini mukammal bilishlari turli noxush holatlarning oldini olishga zamin yaratadi. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolajonlarga ta'lim tarbiya berish bilan bir qatorda ularni sog'lom va xavfsiz ovqatlanishi uchun barcha qulay shart-sharoitlar yaratilgan. Xususan bugungi kunda Toshkent shahrida 45% maktabgacha ta'lim tashkilotlarining oshxonalarida outsourcing usuli xizmat olib boradi.
Buni qulay tarafi shundaki, outsourcing usulida malakali oshpazlar tomonidan juda ham vitaminlarga boy xilma-xil taomlar tayyorlab beriladi bolajonlarga. Yana qo'shib o'tishim kerak, hozirgi kunda Toshkent shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda maktab ta'lim tashkilotlarida bolalarni sog'lom va xavfsiz ovqatlanish birgalikda doimiy nazoratda olib boriladi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sog'lom ovqatlanish tizimini tashkil etishni takomillashtirish to'g'risidagi qaroriga asosan tayyorlab berilayotgan taomlar sifati, vazni, tarkibining taomnomaga muvofiqligi tashkilot direktori, hamshira, ota-onalar vakillaridan iborat brokeraj komissiyasi tomonidan nazorat qilinadi va nazorat yakunlari tashkilotlarning tayyor taomlar sifatini nazorat qilish bo'yicha brokeraj daftarida har kuni qayd qilib boriladi. Toshkent shahar prokuraturasi organlari tomonidan maktabgacha ta'lim bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda poytaxtimizdagi barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlarida brokeraj komissiyasi faoliyati samarali tashkil etish orqali jamoatchilik nazoratini o'rnatish borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad bolalarni sog'lom ovqatlantirishni tashkil etish va jamoatchilik nazoratini o'rnatish hisoblanadi. Xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki, poytaxtimizdan tortib barcha hududlardagi tayanch maktab va maktabgacha tarbiya maskanlarida amalda o'zini oqlayotgan loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. Bularning zamirida esa o'sib kelayotgan avlodni hayotga moslashishiga ko'maklashish, ilk yoshidanoq yo'l harakati qoidalarini o'rgatish, sog'lom ovqatlantirish, ta'lim tarbiya sifatini oshirish kabi maqsadlar mujassam.